Bu yünglerini tozalab yuvganimizdan keyin qanaqa mahsulot tayyor bo'lishi sizga qiziqmi? Assalomu alaykum qadrli muxlislar, ro'zg'orga baraka ko'rsatuvning navbatdagi soni yana e'tiboringiz markazida. Bugun biz mana shu ajoyib oppoq sifatli yunglardan O'zbekistonda ayni vaqtda ommalashayotgan qimmatbaho ayollarga qish faslida eng kerak bo'ladigan bir ajoyib sovg'a haqida ko'rsatuv tayyorlashni reja qilyapmiz. Mana bu hali xomashyo tarzidagi ko'rinishi. Bizni ko'rsatuvimizni tomosha qilishda davom etsangiz, nafaqat bu mahsulotni sotib olishingiz, balki uni to'qishni, tikishni, sotishni bizni ko'rsatuvimiz bahonasida bilib olishingiz mumkin. Biz bilan aslo zerikmaysiz. Bizni kuzatishda davom eting. Boya qo'limdagi zotdor echkining yungi edi. U yuvildi, quritildi va to'g'ri kelib mana shu dasturxonda joy oldi. Ana undan keyingi jarayonlarda esa opam gapirib beradilar. Opa birinchi tanishib olamiz. Muhabbat. Muhabbat, muhabbatga limmolam opam. Ana endi junni oldik qo'limizga. Endi buni yaxshilab tutamiz. Ana. Buni Bunu tutgandan keyin, bunu keyin taroq bilan. Taroqni maxsus taroqlari bor. Mana shu yerga joylashtiramiz. Keyin ustidan ikkinchi taroqimizni olib, tarab boshlaymiz. Bu nima uchun aynan mana shunaqa qilinyapti? Endi buni mashinkaga tayyorlab berish uchun ip qilishga tayyorlab beramiz. Keyin yonimdagi ip qilib bunu tayyorlab to'quvchiga beriladi. To'quvchi esa buni to'qaydi. To'quvchi buni to'qib, siz o'sha bolaligingizda ko'rgan yoki ko'rmagan junlik ro'mollar haqida hozir gap ketyapti, qadrli muxlislar. Muhabbat opam aynan mana shu junlik ro'mollarning boshida turib, ularni to'qishni va bugungi kunda ip yigirishlarni hammasini bilasiz, ha? Ha. Necha yildan beri jun ro'mol to'qiysiz? Ancha yil bo'ldi, bir 15 yil bo'ldi. Shuning orqasidan biz non yeyapmiz. Hozir bu ro'molni to'qib, qizlarni yerga berib, hamma ishlar shuning orqasidan bo'lyapti-da bizga hozir. Qizlarim to'qish biladimi? Ha. Qadrli muxlislar, biz ayni vaqtda Angren shahrining Navruz mahallasidamiz. Bu yonimda es opam, Habiba opa. Habiba opam turibdilar. Habiba opam mana shu yunglarni ip holiga keltirish bilan shug'ullanadi. Necha soat vaqtingiz ketadi mana shunga? Bitta masalan sharf to'qsak, shu bitta sharfga 2 soatda jun yigirib beraman. Ana. Necha metrgacha yigirgansiz? Yo, hisoblamaysizmi? Yo, endi hisoblamayman. Men o'zi 35 yildan beri shug'ullanaman. 6 ta farzandim bor. 5 tasini uyli joyli qildik. Mana bu xo'jayinimizga qarab o'tirmaymiz-da, xudoga shukr. Mehnatchi tagi rohat deyishadi. Ham bo'lmadik, xudoga shukr. Ko'rib turibsiz, bitta jundan qancha narsa to'qiymiz. Koftichkalar to'qiymiz, paypoqlar to'qiymiz. Ikkita kelinim paypoq to'qiydi. Mana aziz tele tomoshabinlar, ko'rayotganingizdek juda ham chiroyli. Mana. Mana shu opalarimning qo'llari, ko'zi nuri, vaqti, umri o'tkazib, bebaho vaqti evaziga chiroyli qilib bunyod bo'lgan mana shu ro'mollar. Bugun mana shu O'zbekiston bozorlarida juda ham kamyob. A, bu ham ro'molmi? Bu piriling deyiladi. Piriling deyiladi. Buni kapshonni ham bor-da. Ha. Kapshon tepasiga tashlab kiyib ketsangiz ham bo'ladi-da. Ana. Hozirgi oxirgi moddalar. Bu yungli ro'mollarni aslida qachondan boshlab kimlar to'qib boshlagan? Momolaringiz, onangizdan o'rganganmisiz? Qanday tarixi bor? Biz qiladigan paytlarda o'rislar to'qir edi-da, ular bozorga chiqar edi. Sanoqli ayollar chiqar edi-da, qo'l bilan
tokup anaqa rumollar, şallar, har qanday narsalar tokup chiqazardilar. Keyin bizlar ham o'shalardan sekin-sekin o'rganib oldik de o'sha ishlarni. Shu mana shu eski mashinalarim menimchalik shu rus momoychalarimizdan qoldi-yo, ha? Bizdan shu. Necha yildan beri xizmat qilyapti? Aytayapman, men 35 yil bo'ldi. Buni ham kelganiga. Mashinkamni bu ikkinchi mashinkam, bitta mashinkam bor, u ham xuddi shunaqa. Lekin bunga ham almashganiga 10 yil bo'lyapti. Zo'r. Endi qarang, turmush o'rtoq ishdan kelganda ovqat qilinmagan, bolalar qiychu, bu yerda qo'ni qo'shnilar qaqir qo'r, ishlar qilinmagan bo'lsa, bor qo'shnilarni yig'ishtiray narsangni deb. Hayda bormaydimi ish qilib? Yo'q. Biz hamma ishimizni vaqtida qilar edik-da. Xo'jayin kelguncha ovqatlarni tayyorlab, ovqatlarni bergandan keyin bolalarni yotqizib, kechki payt haligacha men o'zim hozir davlat ishlayman, ishdan tashqari ana men shu hozirgi malika qo'shinim bilan soat 11-12 gacha birgacha ham bironda o'tirib ekomiz ishlaymiz. Haligacha. Bu rumollarni qaysi birini eng chiroyli qilib to'qish qo'lingizdan keladi? Menin ip qilish qo'limdan keladi, to'qishlar qizlarimdan. Pedilinka, shu paypoqlar, qo'l paypoq, navilka hamma narsasini qizlarim to'qirdi. Men faqat ipini qilib beraman, ular to'qiydi. Men to'qishda o'zim yaxshi bilmayman. Ana shu yerda ham bir opam termulib o'tiribdi mashinkaga. Qachondan beri opam bilan ham suhbatlashamiz. Qarang, boraylikchi. Opajon, ismingiz? Dilfuza. Dilfuza opa necha yildan beri ana shu ro'mollarni to'qish bilan shug'ullanasiz? 6-7-5 sinflarda. Sinflaringiz 5-chi sinfdan beri hatto. Endi hozir qaysi usuldagi ro'molni to'qiyapsiz? Ro'mol meda ro'mol. Qara-qara ko'rsataylik. Birinchi, uncha qizg'onasiz. Bu necha metr tayyor bo'ldi hozir? Qarang, o'rab qo'yibsiz-a? Bu hali tayyor emas. Men past tayyor emasmi? Yo'q, yarimta bo'lgan. Ha, yarimta tayyor bo'lgan, bu tayyor bo'lgani taqlib ketasiz. Zubchikini 30 ta qilaman-da, keyin tayyor bo'ladi. Qaysini 30 ta qilasiz? Mana bu zubchikini tanayman. 30 ta bo'lsa, keyin bitiblab olaman. Tayyor bo'laveradi. Bunda aylantirib olasiz-da, keyin ketaveradi. Qarang, juda mayda ish ekan, irim ketmaydi. Issiq qilaman. Gaplashib, ha? Ermakim. Kuniga nechta to'qiysiz mana shunaqa ro'moldan? Bitta. Bir donami. Bolalar, yosh bolalarim bor-da. Ha. Shunday qarab. Agar vaqtingiz bemalol bo'lganda 5ta to'qib bera olasizmi? Buyurtma bo'lsa. Bu qiyin. A, qiyinmi? Biz nargi xonadonlarga ham o'tamiz. U xonadonlarda ham bizni opajonlarimiz tayyor turibdi. Bizni kuzatishda davom eting. Qadrli muxlislar, mana siz ro'mollarning sifatini ham tomosha qildingiz. Lekin o'rtada bitta savol bor. Mana shu ro'mollarning bugungi kunda bozorda xaridori bormi-kan? Albatta, bu ro'mollarimiz, to'g'risini aytsam, Angrenning Navruz mahallasida har bir xonadonda to'qiladi. Har bir ayolning qazoni ko'proq mana shu ro'moldan topgan daromadidan bo'ladi. Bizda asosan Rossiya, Qozog'iston davlatlaridan kelib eksport qilib olib ketishadi. Agar uni xaridori bo'lmaganda shuncha ayol to'qimagan bo'lardi, to'g'rimi? Xuddi shunday, mijozlarimizni aytgan talablariga mos qilib to'qib berishadi. Biz ulardan tayyor xomashyoni olamiz hamda ularga o'zlarining yarasha ishlab chiqqan mahsulotlariga ularning nima deydi, ish haqlarini to'lab beramiz. Vaqtida, joyida. Ular ham sizdan xursand, siz ham ulardan minnatdorsiz. Nafaqat ro'mollarni to'qir ekan, hatto qo'lqop, paypoqlarni ham ko'rdim. Muxlislarimga aynan mana shuni ham ko'rsatmoqchi edim. Albatta ko'rsatish kerak. Ketdik unaqada, tomosha qilamiz, bizni o'tkazib yubormang, biz bilan aslo zerikmaysiz. Ketdik. Choqstopa, mana ro'mol to'qiydigan ayollarimizni ishlarini men tomosha qildim. Xuddi bu yerda kam ko'sti yo'qday mazza qilib mehnat qilishyapti. Lekin siz sotib oluvchi va sotuvchisiz. Bu bizga juda ham issiqlik qiladi. Buning asosiy xaridori Rossiya, sovuq yurtlar, Qozog'iston, mana kecha yaqinda Qirg'izistonga borib keldim. Ozgina o'zimiz mahsulotlarni ham olib ko'rsatdim, juda ham havas qilishdi. Mijozimiz bo'lishadigan bo'ldi. Bu ham bitta katta yutug'imiz deb o'ylayman. Narxini gaplashaylik. Mana bu ro'molni agar siz olmoqchi bo'lsangiz, sifati ham, og'irligidan ham bilsa bo'ladi. Bu yerqa xomashyo juda ham ko'p ketgan. To'qilishi ham juda ham zich, sifatli. Bu ro'molimiz kamida 300-400 mingga ketadi. Siz
sotib olib, sotganingizda 300 ming 400 mingga sotib olasiz. Lekin bu yerda mehnatkash kelib chiqib berasiz. Mehnat qilganlarimizga bizda 100, 120, 30, 35 mana shundoq nimasiga qarab, masalan, mana bu ro'mollarga arzonroq to'lanadi, chunki bu bunga qaraganda osonroq to'qiladi. Endi siz sotib olayotgan mahsulotlarning qaysi biriga ko'proq xaridor bor? Xaridor hammasiga ham bor. Biz Qozog'istonga nimaga qatnashganimizda tekstil yo'nalishi bo'yicha shuba olishdi-da, kelib bizdan qo'lqop sotib olishdi shubasiga moslab. Chunki ularga ham issiqligi, ham qo'l ishi bo'lgani ham ma'qul keldi. Issiqini kiyganingizdan bilinadi. Bemalol qorbo'ron o'ynab, qorbo'ronda yutib olsangiz bo'la, faqat qor topsangiz kifoya. Siz nimaingizga ko'proq mana bu ro'molimiz to'g'ri kelar ekan. Ha? Endi? Yelkalaringizga juda ham chiroyli. Nech puldan boshlanadi bu yerdagi mahsulotlar? Mahsulotlarimiz eng arzoni 80 mingdan boshlanadi. To'g'risini aytaman, 1 million 1.5 milliongacha ham boradi, chunki mana shu ro'mollarimizni boshqacha usullari ham bor. Keyin yana ko'rsataman. Mana masalan, o'zingizga tashlab ham ko'rishingiz mumkin. Boya aytgandek, qo'lqoplarga mos bo'ladi. Mana angrinni topib kelasiz. Ichkini yungidan ajoyib narsalar to'qir ekan, sovg'aga olaman desangiz, sizga angringa kirib kelishingiz bilan hamma manzilni ko'rsatib yuboradi va kelib bemalol olib ketaverasiz. 2 million pul tayyorlab kelsangiz, ayollarning hammasi sizdan xursand bo'ladi. Ha? Zir sovg'a bo'ladi. Mana oddiy mana ko'rib turibsiz. Koftami? Koftalar ham, ninchalar ham to'qiladi. Ana, mijozlarni talabidan kelib chiqqan holda. Da, shunday. Ichidan oppoq kofta bilan ustidan buni kiyib olsa, ham yengil, ham issiq. Ham mana sal menga o'xshagan polachiroq bo'lsa ya. İçi tülüp duruyordu. İçi de çıraylı. Kadirli muhlisler, biz bilen zirik mi yapsız mı? Zirik maslikiniz anadır. Şimdi acayip mazulanı, kemini, kemtaliyen topgenden ki. Hulas, bana bu şartının yokuluşu palantin deyip namlanır iken. Bunun farkı tükedigen, yani tükedigen maşinası umman başkaça. Malika opa bilan suhbatimiz aynan mana shu mavzuda bo'ladi. Palantin usulida qanday qilib to'qiladi? Malika opa, savolimizga javob berasiz. Palantin usulida qanday qilib to'qiladi? Va boyagi xonadonda Habiba opaning xonadonida ekanimizda boshqacha to'qilishiga guvoh bo'lgandik. Qaysi biri yangi moda deydi endi, ommalashmoqda. Endi ikkalasi ham bir xil. Bir xil, ha? Bilmaganga bir xil. Bilmaganligi bir xil, lekin bizga anaqa ko'rinadi. Guli boshqani farqi katta bu. Bu mashinkacha boshqacha to'qiladi, u mashinkada boshqacha to'qiladi. Qaysi biri oldinroq chiqqan? U oldinroq chiqqan. Oldinroq chiqqan. U oldinroq chiqqan, bu endi chiqqan. Yangi chiqqan mashinani sotib olgansiz. Shuni unga mancha bo'lgan bu, lekin. Opamni o'zi 43 yoshda ekanlar, 40 yildan beri shug'ullanaman dedilar. Demak, hali tishingiz chiqib, oyog'ingiz yurmagan paytdan boshlagansiz. Onalari ham shug'ullangan ekanlar, to'g'rimi? Dilafruz opa o'tiribdilar mana uyalib. Opam juda ham chiroyli ip yigiraman, echkini o'zini ham olib kelsangiz, shunday yungini qirqmasdan turib ip qilib chiqarib beraman echkini dedilar. Dilafruz opa, yaxshimisiz? Xudoga shukr. Charchamayapsizmi? Yo'q. Necha yildan beri ip yigirasiz? Menmi? Ha. Shu 20. Siz tanudingizmi o'shanda? Ha. Yaxshi. Ana qizimizga aytamiz, olib qo'yadilar hozir mana. Olib qo'yasiz, ana endi suhbatni zo'rini olamiz. Endi bir kunda necha metr ipni yigirishga qurbingiz yetadi? Endi metrni bilmayman, lekin 4 ta 5 taga bemalol ro'molga qilaman. Yigirib berasiz. Kun bo'yi o'tirsangiz. Kun bo'yi emas, 4-5 soat o'tirsam bemalol qilaman. Ulgurasiz. Ulguraman. Uy ishimni ham qilaman. İpim ya mı yigiraman? Bu 20 yıldan beri bir xil ishni qilib odam zerikib ketmasmi-ki? Yo, endi orada boshqa ishingiz ham qilasiz, uy ishi bo'ladi misol uchun. To'g'ri. Endi zerikkan paytimda o'tirib ip yigiraman. Yigiraman-da, o'sha ip yigirsam o'zim kayfiyatim yaxshi bo'ladi meni. Aynan. Boshqa ishlar qilsangiz kayfiyatingiz yomon bo'ladi? Yo'q, bo'ladi. Baribir qanaqa desam bo'ladi.
asablarım tişlenedi de. Yine de bana şu 20 yıldan beri ip yürütken bulsanız ustasıge aylengensiz niç pul oyge daromat kılasız? Şimdi... Doğrusu ne dedin? 10 milyon mu, 5 milyon? Yok. Yok, münce kattı. Emas bu? Ha, kança? 2 milyon desek, 1 milyon milyon desek doğru kesek gerek. 3 milyon buladı da şöyle. Şimdi Malik opa, ne işte Roma aldı, künüge tokuysuz? Künüge, eğer otursak ekta çıkaramız, künüge. İçkini, yün günü neç pulge, kança satıp olasız? Mıkdara. 1 kilosunu kamında 250 milyon satıp olasız. 250 milyon satıp olasız. Ortanca cünnü, ortanca cünnü. Haz şu nakta bizde mesela. Bazı düşüşen nak, bazı kutan adına. O şey 1 kilodan ne işte rumal çıkarsak boladı? 12'de çıkarsak boladı. 12'de? 12'de çıkarsak boladı. 12 tane ortaça 100 milyon satamız mı? Yo, 100 milyon. 80 bin, 70 milyondan donasını satamız. Tokuluşu yakara. Narsamızı, tokuluşu yakara. Ben de uyum, tokuluşta gülü de farkı var. Hemen arsamalımı farkı boladı da. Onun yani buyaysız, okartırasız, hemen tamamlama farkı var onun. Birinci işini nimadan boshlash kerak? Ichki boqishdan boshlash kerak emas. Yo'q, ichki boshim shu bozorga borib jun olib nima qilsin, kep nima qilsa biz o'rgatamiz. Yo, endi angringa kela olmaydi Qoraqalpog'istonda yoki Surxondaryodagi boshqa viloyatda bo'lsa endi uni. Siz ekran orqali ularga maslahat bering. Nima maslahat berasiz? Ishni nimadan boshlaymiz? İşte mesela o'zi xohishi bo'yicha agar ishlayman desa shuni qilsa yutadi. Birinchi biz to'qishni o'rganganimizdan so'ng junni olasiz, yuvasiz, boya ko'rgan ko'rsatdingiz o'zingiz. Keyin junni anaqa tarab, yuvib, nima qilib, tiktab tashab shu holatga keltiradi. Keyin mamnaqa holatga kelgandan keyin ip yig'ramiz mana shu mashinkada. Mana shunaqa tayyorlaymiz, keyin shu mashinkadan chiqadi shu narsa. Keyingi bunga bundan to'qib beramiz. Va albatta bu mashinkalarni sotib olish shart. Sotib olish shart. Va bu bir kishining ishi emas. Bir kishining ishi emas. Qo'shnilar, ovsinjonlar, dugonalar bilan opa-singillar, opa-singillar bilan oilaviy o'tirib, ayollar o'tirib qilinadigan ish. Va buni xomashyosiga 250 ming so'm ichki junidan siz bemalol 10 ta 12 ta ro'mol chiqarishingiz va uni o'rtacha to'qilishiga qarab 80 mingdan va undan qimmati 500-600 minggacha sotishingiz mumkin deb aytsam bo'ladi. Sotishingiz mumkin. Bu mashinkalarni sotib olish uchun qayerga borish kerak? Qo'lda tayyorlansa bo'ladimi bu mashinkalar? Yo'q. Yo'q. Yo'q, qo'lda. Menimchalik Rossiyada ishlab chiqarilgan bo'lishi kerak. Rossiyadami, boshqa joyda ishlab chiqaradimi? Shunaqa bizga keladi, biz sotib olamiz uni. Bu ancha yillar oldin sotib olinganligi uchun hozir buni narxini biz chiqarib bera olmaymiz. Lekin bizga aloqaga chiqsangiz, bu opalarimiz bilan bemalol ko'rishib, qanday to'qish sirlarini va sotish haqida siz ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Qadrli muxlislar, bizni ko'rsatuvimizni aslo o'tkazib yubormang. Biz yanagi xonadonga boramiz va u yerda mahsulotlarga qanday qilib rang berish haqida bilib olamiz. Topimga savol berishimdan oldin bir ajoyib mana shu ro'mol ustida tajriba o'tkazmoqchimiz. Tajribaga ko'ra eng yaxshi sifatli ro'mollar bir uzukni teshig'idan orasidan o'tish kerak ekan. Uzugingiz bormi? Bor. Qani, mana shu muxlislarimni e'tiboriga mana shuni havola qilmoqchimiz. Buni ko'proq nimadan biz bildik? Mana xalqaro ko'rgazmalarda qatnashayotganimizda chetellik nimalarimiz xaridorlarimiz kelishdi-da. Keyin so'rashdi, bu haqiqatan ham Angren ro'molimi, bu aslida Orenburgniki o'xshaydi. Chunki Orenburgda ro'mollari mana bundoq bemalol uzukdan o'tadi deganida, yo'q, siz Orenburgingizga biz Angren ro'mollarini olib borib sotishadi. Bizning ro'mollarimiz ham bemalol uzukdan o'tadi degan ma'noda ko'rsatib berganimizda keyin ular haqiqatdan ham tan olishdi. O'sha ko'rgazmani o'zida bizning mahsulotlarimizni 100% kelgan mehmonlarga sotib, mahsulotimizni egasini topganimizdan xursand bo'ldik. Men xohlayman mana shu bizning Angren Palantin ro'mollari jahonni egallashini, jahonga chiqishini mana biz xohlardik. Mening maqsadim, yana bir g'oyam
Mana shu har bir ayollarimizni xonadoniga kompyuter usulidagi yangi uskunalar bilan ta'minlashda ularning ish jarayoni ham osonlashadi, chiqarilayotgan mahsulot soni ham ko'payadi, sifati ham yaxshilanadi. Eng zo'ri maqtanib qo'yay, shu yerda Shohsapam yodidan chiqqan 5 ta mahallani ayollari aynan mana shu ro'mollarni to'qish bilan shug'ullanadi ekan. Shunday, mana biz Angren shaharni Navruz mahallasi bo'lsa, demak Namuna mahallasi, Yangi Bog'i Surx mahallasi, Bog'i Surx mahallasi, Beruniy mahallasi, Lashkaray mahallalarimiz ko'proq ayollarimiz uyda o'tirib mana shu ishlar bilan band. Shohsapa, sizga yana bir savolim bor edi. Aytaylik, bizning tadbirkorlarimiz bor va ular mana shu mahsulotni Yevropaga eksport qilishni mo'ljallayapti. Ayollarimizning kuch-qudrati, imkoniyati bu mahsulotlarni yanada ko'proq to'qishga yetadimi? Kuniga bitta ikkita ro'mol to'qiyman dedi. Demak, bizda masalan, shaxsiy mas'uliyat cheklangan jamiyatimizda 300 ta ayolimiz shu nima bilan jalb qilinganmi? Demak, har biri bittadan o'rtacha to'qiganda ham bizda kunida 300 ta mahsulot tayyor bo'ladi. Kuniga 300 ta. Kuniga 300 ta mahsulot tayyor bo'ladi. Demak, kimdir yangi g'oyasi bor, kimdir investitsiyasi bor, qayerga sarflashni bilmaydigan tadbirkorlarimizga shuni taklif qilmoqchimanki, masalan, bizning mahsulotdan boshlab o'zlarining mablag'larini sarflab eksport yo'naltirmoqchi bo'lgan tadbirkorlarimizga ham taklif qilgan bo'lardim. Chunki bu ham yengil, ham hajmi kamayadigan darajada bu mahsulotda hozirgi kunda xaridori ham bor deb o'ylayman. Chunki eksport qilishda asosan uning kilogrammi muhim rol o'ynaydi. Ko'rib turganingizdek, bu ro'mollar o'z paxayib turgani bilan kichkinagina bo'ladi va ozgina shu 1 kilo deb hisoblangan yuk ichiga 2000 tagacha ro'molni bemalol eksport qilib sig'dirib olib ketsangiz bo'ladi. Ya'ni bir chemodanga siz 3000 ta 4000 ta ro'molni solib Turkiyaga, Yevropaga, Rossiyaga sotsangiz, ya'ni Rossiyaga qatnaydigan hamyurtlarimiz qancha kelib ketadi, mana Angrenda olib ketsa biz sizga ko'rsatuv bahonasida yordam beramiz. Sizning savdongiz zo'r bo'lsa, bizni ko'rsatuvimiz ajoyib chiqqan bo'ladi. Nima dedingiz? Shunday, bizni ko'rsatuvimizni, demak, o'tkazib yubormaysiz. Biz bilan bog'lanish uchun mahalla telekanalining Ro'zg'orga baraka Telegram boti bor. Guruhiga albatta yozasiz. Biz tezda sizga javob beramiz. Bizni topish albatta mushkul emas. Shohsapa, rahmat sizga. Salomat. Salomat bo'ling, charchamang. Xo'sh, bu echkining oppoq-oppoq yunglarini yam-yashil qilish, qizil qilish yoki mana shunday chiroyli kulranglarga aylantirish siri nimada opa? Buni siri bizni bozorda ranglar sotiladi-da. Har xil ranglar sotiladi. O'shalarni biz sotib olamiz-da. Mana shu junlarni rangga bo'yaymiz. Oksis yordamida dedingiz. Oksis yordamida bo'yaymiz. Bo'yagandan keyin yaxshilab uni qaynatib, yaxshilab o'sha oksis bilan aralashtirib qaynatamiz yaxshilab. Junga rang chiqib ketadi, suvimiz tiniq toza bo'lib ketadi. Va demak o'ziga oladi. O'ziga oladi. Keyin uni biz chekaga olib qo'yamizda, yaxshilab uni sovunlab yana tozalab yuvamiz. Chunki masalan ro'molmi, sharfmi taqigandan keyin rangi chiqishi ham mumkin kiyilgan narsagada. Shunga chiqmasligi uchun yana bo'yagandan keyin yaxshilab tozalab sovunlab yuvamizda, keyin yaxshilab qoqib-qoqib junni keyin to'qishga beramiz. Yun holida, demak bu ranglanadi, keyin ip holiga va to'qilish holiga keladi. Endi bir xillarda terisida allergiyasi bo'ladi, kasalliklar bo'ladi. Buni ranglash mobaynida yoki ranglangandan keyin bu ro'mollar terida qanaqadir allergik reaksiyalar keltirib chiqarmaydimi? So'rab qo'yay baribir. Yo'q, menimcha chiqarmasa kerak, chunki bu jun o'zi tabiiy mahsulot. Yaxshi. Buni ozgina mana shunday taqib ko'rsangiz ham issiqligini bilasiz-da. Shunday, juda ham. Mana o'zingiz ko'rib turibsiz, hammasini ko'rdingiz masalan o'zingiz. Endi bu yerda bir mahorat bilan ishlanganligini yana e'tiboringizga ko'rsatib o'tmoqchiman. 5 xil rangdan foydalanilgan. Oq ranglar bu yerda to'q ochroq va eng pastda borib to'qroq ranglardan foydalanilgan ekan. Ayollarning o'zini fantaziyasi
va didiga qarab mana shunday chiroyli san'at asarlari dunyoga keladi va bu yerda sariq kurjok dediğimizmi? Kurjok yordamı da to'qilgan, shuning uchun buning rangi to'lanib turadi, yashil bo'ladi. Bunda bilasizmi, bunda melanjovi jilka deydi bizda. Har xil jilkalarimiz bor. Jilkalari ham bo'yalganlari bor-da. U jilkamiz o'zi qattiq narsada tez yirtilmaydi. Ro'mollar ham, naskilar ham, sharflar ham umuman tez yirtilmaydi çünkü qattiq narsa u narsa. Ha. Shunda bo'ya, ha, mana mana bu melanjovi deyiladi, ha, to'g'lanib turadi. Одна тонный jun bilan qilamizda, keyin melanjovi jilka bilan qilsak boshqacha bo'ladi. Boya Shohistopa bilan gaplashganimizda tadbirkorlarni eksportga bemalol ayollarimizni kuchi yetadi agar tadbirkorlarimiz eksportga yo'naltirsa ham dedi bu mahsulotlarni. Va ularni turi haqida so'rash yodimdan chiqibdi. Ya'ni bu ro'mollarga emas, aynan bosh kiyimlar, qo'lqoplarga sizga buyurtmalar tushdi. Siz o'sha buyurtmalarni ham tayyorlay olasizlarmi? Bizda hamma narsaga odamimiz bor. Ya'ni qaysi mahsulotlarni tayyorlash qo'pol hamma narsada paypoq to'qiydiganlarimiz bor. Qo'l paypoq to'qiydiganlarimiz, kichkina naskichalar ham to'qiydiganlarimiz bor. Hamma narsa. 50 xil bu desam anaqa bo'lmaydi. Chunki bozorimizda hamma narsa, shlyapalargacha, kepkalargacha hamma narsa bor. Men bugun ko'rsatuv davomida hammasini ko'rsata olmadim. Bu mening aybim. Qadrli muxlislar, hamma narsa bor. Kechiring va o'zingiz kelsangiz, albatta hammasini birgalikda tomosha qilasiz. Demak, Habiba, bir rahmat sizga suhbat uchun. Qadrli muxlislar, boy aytib o'tgan gapimni yana bir bora takrorlayman. Tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchi akalarim, opalarim İşte nimani eksport qilsam ekan, O'zbekistonda kartoshka, piyoz yoki boshqa mahsulotlar bozori to'xtadi-ku deb aslo hayron bo'lmang. Mana sizga eksport qilishga mahsulot. Biz bilan bog'laning, biz sizni Angren bilan bog'laymiz. Va sizning tadbirkorligingizga biz ham o'z hissamizni qo'shamiz. Shuning bilan bizga ajratilgan fursatlar o'z nihoyasiga yetdi. Siz yuqorida o'zbekcha baraka ko'rsatuvini xonadoningizda tomosha qildingiz. Xayr, salomat bo'ling. Habiba, sal xayr qilmaysizmi? Xayr, salomat bo'ling. Thank you.